Poytaxtimizdagi adiblar xiyobonida Orolbo'yiga xos Sahro simfoniyasi yangradi. Bu aslida ochiq osmon ostida, bahoriy tabiat bag'rida Sahro bulbullari nomini olgan adiblar mashvarati, ya'ni navbatdagi adabiy kechagi chorlov. Berdax nomidagi Qoraqalpoq Davlat Universiteti jamoasi, iqtidorli talaba yoshlari bu madaniy ma'rifiy davraning ham mehmoni, ham mezboni bo'ldi. Ishtirokchilar avvalo buyuk mutafakkir, so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy haykali poyiga yuksak ehtirom ramzi sifatida guldastalar qo'yishdi. So'ngra Qoraqalpoq xalqining ulug' shoiri Berdax simosi qoshida hurmat bajo keltirishdi. Mana bugun Qoraqalpoq mamlakat universitetining bir qator student yoshlari men bugun Toshkent qalasidagi adiblar xiyobonidan keldik. Biz bu yerga kelganimizga juda quvonchlimiz. Bir qator student yoshlarimiz biz yerda juda ashiq yuz bilan quvonib kutib oldi. Mana bu adiblar xiyobonida Qoraqalpoqistonning klassik shoiri, yozuvchisi Berdax Qarg'abayovni so'men birgalikda Ibrohim Yusupov Tülük birgen, kayıp birgen pilerden istilgileri oranatılgan. Bu bizlerde Qarpaq jaslarını jüda kuandıradı. Bu adıplar xiyabanına biz köp marti kelgemiz. Her Taşkentke kelgen vaqtlarında biz osu xiyabanda aylanıp jüda jaqsı özlerimizge zavuq alamız. Jaslarımızdan bugün 2 aptuuz, 100'den artıp, 100'den jaslarımdan bugün keldik. Biz oylaymız bugünkü ışırasuğumuzdan bizlerden jaslarımız özüne jüda bir dürütüşlügüne dürütüşlük qosuladı. Birgü kevatırgan jaslarımızdan universitetimizden saylangan jaslar, olardın өзлөрүнүн дүрөтүүчүлүклөрүнүн катнашып, ушундай жүзүгө чыгарып аткан жаштарыбыздан өзлөрү кошук жазады, өзлөрү шиирлер окуп берилди. Мине сол жаштарыбызды бүгүн биз ертип келгенбиз. Мен ойлойм, мындай ушурасууларыбыз мине өткөн жылы башталган болатын болсо, бул экинчи жылыбыз ушундай Сахра бүлбүлдөрү намын алган адиблер атамасында келип атырбыз. Бул ушундай алып барып аткан ушурасуу концерт кеселерибиз her yılı devam edin. Bunu her yılı üstünde jaslarımın, Taşkent kalasındağı jaslarımın üzerimizin dönütüşlülüğümüzde bölsemiz deyip ümitlerimiz. Uşbu adabi kece vatanparvarlık yurttaki yangilanışlar. Gelecekki işonç en muhimi milli kadriyat ve ananelerge hamohin. Betekror motivler sohibi Qoraqalpoq mumtoz adabiyotiga ulkan hissa qo'shgan adiblar. O'zbekiston qahramoni To'lebbergen Qayibbergenov va Ibrohim Yusupov. Ularning o'lmas simolariga cheksiz hurmat, ehtirom mujassam. Adiblar xiyobonida o'zbek shoirlari va adiblari bilan bir qatorda Qoraqalpoq xalqining 3 buyuk farzandiga haykal qo'yilgan. Bular Berdax, Ibrohim Yusupov va To'lebbergen Qayibbergenov. Mana bugun Sahro bulbullari deb nomlangan katta adabiy tadbir, ma'rifiy tadbir bo'lib o'tmoqda. Adiblar xiyoboniga jon kirganday bo'lib ketdi-da. Qarang, mana Qoraqalpoqcha navolar yangrayapti, qo'shiqlar yangrayapti. Şiirler aytilyapti, Ibrohim Yusupovning armonlari degan dostonni. Hozir men tarjima qildim, yangi tarjima. Tumari haqida yozgan. U kishini opera librettasi bor, Ajinoz degan. Va she'rlari har bitta she'ri badiiy jihatdan yuksaklik bilan ajralib turadi. Bular bergan Qayibbergenov esa Qoraqalpoq prozasini jahon miqyosiga chiqargan, Qoraqalpoq nasrini jahon miqyosiga chiqargan adib sanaladi. Prezidentimiz tashabbusi bilan 16 tomlik Qoraqalpoq adabiyot durdonalari nashr etildi. 16 tomlik asarlarni nashrga tayyorlashda shunga amin bo'ldimki, Sahro bulbullarini shunakkam bulbulga aylangan ijodkorlar Qoraqalpoqistonda ko'p, Turkistondan ko'p. Masalan, hozirgi zamon Qoraqalpoq she'riyat antologiyasi, hozirgi zamon Qoraqalpoq nasr antologiyasi o'qisak, o'nlab, yuzlab shoirlar bu xalqning o'ziga xosligini saqlagan holda, ohangini saqlagan holda, uning madaniyati, chechanligi, aqli, zakovati, iste'dodini namoyon etgan she'rlar, qo'shiqlar o'z o'rniga ega bo'lgan asarlar sanaladi. Men mana shu Qoraqalpoqiston xalq shoiri sifatida mana shu Qoraqalpoq xalqini durdonalarini tarjima qilib o'zbek o'quvchilarga yetkazib berishda mehnat qilaman, ijod qilaman va bundan keyin ham bu ishimiz davom etadi. Bunday tadbirlar bizni kelajakda mana shunday hamkorlikda birgalikda ijod qilishimizga undaydi. Yoshlarimizni ko'nglida vatanparvarlik, ulug' ajdodlarimizning ruhiga sadoqat ruhidan tarbiyalaydi. O'z hayoti va ijodi bilan tom ma'noda millat ruhini adabiyotga muhrlagan, yoshlarni ham ruhlantirgan Orolbo'yining zabardast adiblari tafakkur mahsullari Qoraqalpoq elining iqtidorli yoshlari talqinida tarannum qilindi. Shaxsiy adamlarga shovqin kuning uyg'otgan ular maqsadiga yetganmi? Ko'ngling ko'tarinki ilhom yo'q bo'lar. Shaxsiy adamlarga shovqin kuning maydonga o'tgan. Bu ajoyib qo'shqatorlik qatorlari poeziya yulduzi Ibrohim Yusupov qalamiga tegishli bo'lib topiladi. Mine bugün Sahra Bülbüller bolgan Tülepbergen Qayibbergenov jäne de Ibrohim Yusupovtun tuulgan kunleri Taşkent qalasında belgilenip atır. Bundan albette biz Qoraqalpoq jaslari quvanchlymyz jäne de bütkül dünya
bizim sahra bülbüllerimiz bolgan, hemi ulu şairlarımızdı dünya tanıl elbette biz jaslar kalemiz. Mine usul münasibette ötkerilip atılgan bu konsert biz jaslar üçin jüde bir ülken kuanş алып келеді. Бұл жерде Ибрайым Юсуповтың төлеп берген, қайып берген бір шығармаларынан бергішілікпен өзгелер көрсетіп бермекте. Әлбетте бұл бәрше замандастарымыздың осы шығарма хақында білу хақында таныстыру болып табылады. Әз жас қияншы жайнап тұрған шағларда қара талдың қабағында тон қалмас. Ашық жүрсің қабағың Kapıla birer bul dünya. Chinakam istedod, büyük ajdodlar tafakkuri, boy adabiy xazinasiga mutanosib sayqal topayotgan ijod chashmalariga qiyos bu davraning shukuhi. Qari qalmoqdi, ko'p maqtaman ko'zimni. Qarmoqqa tez qabat tug'on qalqpan, har kimning bor aziz yeri o'zincha, shortanimday anqildaqlov qalqpan. Bu qo'shiq qatorlari Qoraqalpog'iston xalq shoiri, ya'ni O'zbekiston xalq shoiri Ibrohim Yusupovga tegishli. Mine bugun Adiblar xiyobonida Bedag'atna Qoraqalpoq mamlakatlik universiteti jamoati student yoshlar Toshkent qalasidagi student yoshlar da bu yerga kelib, ko'plagan ilhom yoshlar menen bu sahnani to'ldirib, o'zlaringdek bor quvonchlarni ko'rsatib atibdi. Bizlar bunday shoirlarimizdan maqtanamiz va bizlar bunday shoirlarning avlodlari bo'lganimizdan juda quvonchlimiz. Aslida bu yoshlarga kuch va g'ayrat, ijodga, ilmga rag'bat bergan ham ajdodlar zakosi. Eng muhimi, ularga berilayotgan keng imkoniyatlar. Qoraqalpoq davlat universiteti talabalaridan tashkil topgan badiiy jamoa va iqtidorli yoshlarning chiqishlari, ular ijrosidagi kuy qo'shiqlar, jo'shqin raqslar har bir betakror. Bugun chinakam o'zbek va qoraqalpoq xalqining mushtarak ezgu g'oyalari, adabiyotga oshufta ko'ngillar ziyosi yanada uyg'unlashdi. Bu kunning shukuhini Ibrohim Yusupovning to'plamlaridan iqtibos keltirish bilan izohlash mumkin. Baxt lirikasi tuzli shamollarga qaramay, ko'ngildagi keng dunyo sari ilhomlantirdi. Ko'ngil ko'ngildan suv ichdi. To'lebbergen Qaybbergenovning Qoraqalpoq nomasi muhtasham elning orzularidek ulug'vorligini yana bir karra namoyon qildi. So'z, adabiyot, san'at qudrati Orolbo'yi yoshlariga bugungi yangilanish epkilariga hamohanglik, yangi O'zbekistonning istiqboliga daxldorlik tuyg'ularini kuylashdi. Ilhom manbaidir. Joydan ishlab yo'lni ishonch bergan